Mamlakatimizdagi anorzorlarning 1/3 qismi aynan Surxondaryo viloyatiga to'g'ri keladi. Vohaning birgina Sherobod tumanida 4000 gektardan ortiq yer maydonida anorzorlar tashkil etilgan. Sherobod anorlarining o'ziga xos jihati esa uning donalari yirik, suvga boyligi hamda mazasi nihoyatda shirin bo'lishidadir. 3 gektar yer maydonida anor yetishtirish bilan o'z faoliyatini boshlagan Toji ota bugunda 150 gektarni bog'ga aylantirgan. Manzilda anorning 2 xil navi yetishtiriladi. Ular o'zining o'zgacha ta'mi, shifobaxsh xususiyatlari va eksportbopligi bilan ajralib turadi. Anorning o'ziga xos qiyinchiliklari 12 oy davomida to'liq ish bo'ladi. Dam yo'q. Ba'zi vaqtda 20 ta ular ishlaydi. Mavsum payti 200-300 ga bo'ladi. Bir tup anorda 30 kilo, 25 kilo hosil bo'ladi. Shuning har birini uzib, korobkaga joylab, omborxonaga joylashtirgancha juda katta mehnat talab qiladi. Ayni paytda bog'dagi uzilgan anorlarni saqlash va eksportga tayyorlash ishlari ketmoqda. Ushbu anorlar 6 oygacha sifatini yo'qotmasdan saqlanishi uchun mavsumiy ishchilar mehnat qilishmoqda. Ertalab soat 8 dan 6 gacha ishlaymiz. 5 ga ketamiz. Salafanlayapmiz onorlarni. Ishlaymiz, o'g'it beramiz. 100 kishi ishlayapti. Oyliklarimiz berib turibdi. Bir kunda qancha olasizlar? Ayollar 100 ming, erkaklar 160. Bog'bonning mehnati bilan birgalikda mavsumning qanday kelishi, ob-havoning o'zgarishi hosil uchun juda muhim. Masalan, 2022-yilda bog'dagi mevalarni sovuq urib, hosilning teng yarmini ham saqlab qolishga imkon qolmagan bo'lsa, bu yili mazkur bog'dan 4 milliard so'm daromad qilish kutilmoqda. Ko'ryapsiz, 400-500 tonna anor mavjud. Mana yangi yili Xudo xolasa 1000 tonna uzamiz. Keyingi yiliga 2000 tonna mana shu sovuq urmasa, rejamiz nasib etsa 3000-4000 tonnaga rejamiz bor. O'tgan yili biz 2 milliarddan oshiqroq daromad qildik. Bu yil esa 4 milliard daromad qilishni rejalashtiryapmiz. Yil boshidan bugungacha Surxondaryo viloyatida 44 ming tonna meva sabzavot mahsulotlari eksport qilinib, umumiy qiymati 41,3 million AQSh dollarini tashkil etmoqda. Ayni paytda biz turgan 20 sotixli ushbu omborxonada esa 250 tonna anorlar saqlanmoqda va ular o'ndan ortiq mamlakatlarga yetkazilishi ko'zda tutilgan. Qishloq xo'jaligi sohasida yuqori natijalarga erishgan innovatsion yondashuvlar va zamonaviy texnologiyalarni muvaffaqiyatli qo'llayotgan usta dehqonlarni aniqlash va ularni rag'batlantirish maqsadida o'tkazilgan usta dehqon loyihasida g'olib bo'lgan Toji ota Rasulov 100 million so'm pul mukofotini qo'lga kiritdi. Viloyat hokimining tashabbusi bilan 6 gektar yer oldik. Shu logistika qilishga. Logistikalar 27-28 ga to'liq mana shu xalqimizning, aholining anorini, fermerlarning anorini jamlab eksportga yo'naltirish maqsadimiz shu. Toji ota Rasulov anorchilarning 5-avlodi, u kishi esa hozirda nafaqat farzandlari, balki nabiralariga ham anor yetishtirish sirlari bilan birgalikda uning xususiyatlari haqida ham o'rgatib bormoqdalar. Anorning donasi bu barcha kasalliklarga davo deb o'ylayman. Chunki immun sistemni mustahkamlaydi. Birinchi o'rinda kamqonlikni oldini oladi, qonni ko'paytiradi, yurakka juda ham foydali. Shunchalik shifobaxsh mahsulotni men butun O'zbekiston va jahonga ham olib chiqishni niyat qilganman. Shuning uchun ayni vaqtda chet tillari bo'lmish ingliz tili, rus tili, xitoy va koreys tillaridan ta'lim olmoqdaman. Chunki biz kelajakda Sherobod anorlarini dunyoga tanitishimiz kerak. Chet ellik hamkorlarimiz bilan yaxshi muloqot qilish uchun, anorning sir-sinoatlarini ularga o'zining tilida yaxshilab tushuntirish uchun ham men shu tillarni mukammal o'rganmoqdaman va bu yordam beradi degan umiddaman. Bugungi kunda zamonaviy agrotexnologiyalar yordamida Sherobod bog'bonlari nafaqat an'anaviy usullarni saqlab qolishmoqda, balki innovatsion yondashuvlarni ham faol joriy etishmoqda. Barpo etilayotgan logistika markazi orqali esa eksport qilinadigan davlatlar geografiyasi yanada kengayadi.